To'p o'tdi Messiga va shu joyda Messi hal qiladimi? Albatta hal qiladi. Shu payt ham his edimi, e? Daho, ha? Tualet ham yerda ammasinikida joylashganda. Qo'sh, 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 qo'sh. Bormi? Salomat oling. Qaytib ketdi. Mahmudov? Mahmudov, yaxshimisan? Ye, domla, keling. Assalomu alaykum, ustoz. Mahmudov, bugun qorovul ekansan. Bitta o'zing qo'rqmagin deb sherigga keldim. Buni ushlab tur. Hojatga o'tib kelay. Bo'pti. Voy jo'ra. Juda yaxshimisan? Nodir ustoz bugun o'tib qolibdilar. Ertalab ta'ziyaga o'tib kelamiz. Domla men bilan, u. Hozir hazil deb aytaman. Bo'pti, boshqalarga telefon qilishim kerak. Mahmudov, kim bilan gaplashyapsan? Endi xafa bo'lmaysan, Mahmudov, darsda bolalarga baqirib o'rganib qolibman. Chiq o'tiram demaysan, chiq.